Assalomu alaykum. Salomlan Shuhrat Musayev. Xo'p, o'rtoqlar. Sovuqni qahraton kunlarida issiqqina mashinada yurishga nima yetsin. Teng bo'la hozir ko'ryapsizlar. Jamoat transporti juda ham problema bo'lib turibdi. Bu problemalarda albatta ko'pchilik orzu qilib kutgan narsa, ya'ni avtomobil xarid qilish. Hozirgi kunda bilasizlar, davlatimizda rivojlangan sistemalardan biri bu avtokredit. Avtokreditda bor yo'q bitta pasport bilan ininiga bemalol hech qanaqa kafilsiz boshqasiz bemalol mashina olish imkoniyatiga egasiz. Ya'ni boshlang'ich 30% bilan ko'rib turibsizlar, mana Nexia 3lar, qator Nexia 3, mana Cobalt'lar ko'rasizlar. Mana shu mashinalarni xohlaganinglarni boshlang'ich 30% bilan respublikamizning barcha hududiga, ya'ni hamma viloyatlariga beriladi o'rtoqlar. Bundan tashqari Spark xohlovchiligi Sparklar bor. Gentra lyubitellariga mana qop-qora toychalar turibdi. Ko'rasizlar, o'zi hamma yo'q qor dabdalar bo'lsa ham mashinalar top-toza turibdi. Bunisi ham bitta plusda endi. Xaridor g'ir bo'lish kerak dedi. Xo'p. Gentralardan muammo yo'q o'rtoqlar. Ko'rayotganingizda hammasi tonirovkada. Tonirovkalari bilan anaqa tiniq-tiniq balonchalari bilan Spark, bu yerda yana Sparklar bor, Nexia 3lar. Ko'pchilikni qiziqtirayotgan savol. Nech pul bilan mashina olib chiqsa bo'ladi? Masalan, eng kami 3200 dollarga hisoblaganda o'z so'm to'lanadi bankka. To'lovlar hammasi so'mda amalga oshiriladi. 3200 dollar bilan bemalol Nexia 3 avtomobilini olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Mana murojaat qilasizlar 95006666 95006666 shu raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar, kerakli ma'lumotlarni hammasini qilib beriladi. Xohlasanglar mana Damas'lar bor, xohlasanglar Captiva bor, xohlasanglar Malibu bor. Xullas xohlagan mashinangiz bor. Ya'ni o'zingizga yoqtirganingizni, o'zingiz xohlaganingizni tanlab, shu boshlang'ich 30% ni to'lab olib ketish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Hop, keladigan bo'lsa, Cobalt'larimizni boshlang'ich eng kami 3500 bilan 3600 bilan Cobalt olib chiqib ketsa bo'ladi. U ham shu 2015-2016 yil Cobalt'larni olsanglar bo'ladi. Gentra'larimiz ham eng kami 3800 dollardan boshlanyapti, ya'ni dollarga hisoblaganda. Trekkerlarimiz bor. Ya'ni birinchi paysa Trekker Malibu 2 Turbo Premier Equinox kir bo'lib yotgan bu maniki. Buni ham boshlang'ich 13000-14000 dollarga hisoblaganda 13-14000 dollar bilan Equinox ham 2020 yil 31000 yurgan mashinani olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Trekker 2 bu ham xuddi shunaqa boshlang'ich 30% bilan Trekker 2 larni ham olib chiqib ketasizlar. Xullas, mashinalardan muammo yo'q. Mashinalardan muammo yo'q, hamma viloyatlarga chiroyli qilib istalgan mashinalarni qilib beramiz. Undan tashqari bizda Elparvar Avtotrade MCJ qolgan, ya'ni mana shunaqa mashinasini bank orqali o'tkazmoqchi bo'lganlarga ham o'zimizni tekinga, ya'ni obslugasiz mashinalarni o'tkazib berish imkoniyatiga egamiz. Firmamiz orqali через bank 3 tomonlama shartnoma bo'ladi. Shu firmamiz orqali mashinalarni sotayotganlar, kimdir sizlarga bank orqali qilib bering desa, bemalol bizga murojaat qilsanglar bo'ladi va biz sizlarga bank orqali qilib beramiz. Xo'p. Undan tashqari, mana ko'rib turibsizlar, nomerlarni o'z ko'rsin. 95-505-0040 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Ofisimiz Sergeli ipodromdan Qo'yliqqa ketaverish betonka yo'li, mana hammamiz Daniyalar ko'rayotganingizda, Daniyalar keladi. Shu Daniyalarning oldida mana mashinalarimiz ko'rayotgan bo'lsanglar, shu yerga to'g'ri kelasizlar. Mana bu uylar masalasida, ya'ni boshlang'ich 20-30% bilan 15% dan ham qilsa ham bo'ladi boshlang'ich. Respublikamiz barcha hududlariga tegishli bo'lgan, ya'ni barcha viloyatlarini fuqarolariga uylarni Toshkent hududida 4 ta tumanida joylashgan yangi uylarimizni kreditga, ipotekaga beramiz. Bu ham know-how Elparvarda ko'p narsa, xudo xolasa xuddi shu joyda bir haftadan so'ng
umra va haj safari va undan tashqari dunyoni juda ko'p davlatlariga sayyohlik qilish uchun tur firmamiz ishga tushadi. Inshaalloh Alloh xayrli qilsin. Shu birinchi niyatimiz umra bilan haj. Uni hammasini to'g'rilab, hujjatlarni to'g'rilab rasmiylashtirib bo'ldik. Inshaalloh tez orada bu narsani hammasi ishga tushadi-da. Chiroyli qilib gumbulatib qarshilatamiz. To'g'ri kelaverasizlar o'rtoqlar. El parvarishi o'tdi. Chiroyli qilib beramiz. Allohga omonat.